İlahımın çöy cennetten bolsun, ahiret abad bolsun. Barça günahlarını Allah'ım da özü geçirsin. Allahu Ekber. Assalomu alaykum, Alisher Gagra kanalining qadrli va hurmatli obunachilari. Sizlar bilan Kamina Alisher, aziz do'stlar, mana bugun erta tongdan xabar kelib tushdi, Abdulazizni jasadi topildi deb. Haqiqatan ham Abdulaziz topildi. Hozir o'sha joydaman. Oppa, Xudo sabr bersin, Abdulaziz ishini o'z ko'rib, pressga telefon qildim. Rahmat. Xudo sabr bersin. Rahmat sizga. Rahmat. Hozir nima deshki ham boshim qotdi, Abdulaziz. Iya, bo'ldi, tushundim sizni, rahmat. To'g'ri bir hafta bo'libdi ekan, men bu to'g'risida video qilgan edim. Ya'ni shu Abdulazizni temasini batamom yopaylik degan maqsadda. Chunki blogerlar, juda ham ko'p blogerlar asnamnoy ismini ham aytib o'tirish shart emas, buni aytish kerak emas deb o'ylayman. Chunki shu blogerlar shu Abdulazizni orqasidan faqat pul ishlash bo'lib qoldi, hype qilib. Endi Abdulaziz buyoqda ekan, Abdulazizni taxta bozorda ko'rdim, Abdulazizni shashlik yeb o'tirganini ko'rdim, qochib ketib qoldi, ushlanmay qoldim, faloshtirdi. Xullas, qilmagan amali qolmadi, faqat tema Abdulaziz bo'lib qoldi. YouTube'da ochsa faqat Abdulaziz chiqadigan bo'lib qoldi. Men shu maqsadda mana shu Abdulazizni yopaylik bo'ldi. Abdulaziz haqqiga duo qilib qo'yingizlar. Abdulaziz avvalasi shu qumni tagiga kirib ketgan. Duo qilib qo'yingizlar, balkim tirik bo'lsa bir kun emas, bir kun chiqadi degan maqsadda video tayyorlagan edim. Rahmat, ko'pchiliklaringiz ko'rib, meni tushungan holatda kommentariya yozib qoldirdilaringiz. Короче, 99% odam meni fikrimda ma'qullashdi. Meni tushundi. Sizlarga kattadan katta rahmat. Chunki bu Abdulazizni o'zi faktiski bunday o'ylaganda ham bu уже suvga tushgan o'sha payti sovuq bo'lgan oyog'i tortishib balkim boyagi o'ramalarga to'g'ri kelib qolgan bo'lsa qumning tagiga botib qolgan bo'lishi mumkin edi. Bu fakt edi. Lekin ko'pchilik bunga ishonmay menga kommentariyada bir ko'p emas, bir 5-6 ta yo bir 10 tacha deylik, mayli. Juda ham negativni fikrlar qoldirishdi. So'kkanlar ham bo'ldi. To'g'risi, sen qayerdan paydo bo'lib qolding deganlar ham bo'ldi. Keyin sen nega janoza o'qiysan deganlar ham bo'ldi. Bu janoza emas, bu oddiy duo edi. Duo bilan janozani faqatga bormaydi deganlar ham bor ekan. Keyin sen hali bu o'lik tirikligini bilmaysan, sen nimaga duo o'qiding deganlar ham bo'ldi. Hammayli hammasiga ham rahmat, shunchalik e'tibor qilib kommentariya yozganlaringizga. Mana 7 kun o'tdi, to'g'ri 7 kun o'tdi, Abdulazizni tanasi vujud suvning betiga chiqib, Abdulaziz topildi. Mana Xudoga shukr deb aytaman. Avvalambor mana shu 99% odam qo'llab, meni gapimni qo'llab, duo qilganlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Mana Abdulaziz to'g'ri 7 kun deganda chiqdi. Endi Abdulazizni haqiga faqat duo qilib qo'yingizlar. Qo'llaringizdan kelsa Qur'on o'qib, cho'zma qilib, 7 ta cho'zma qilib, shu qo'ni qo'shnilarga tarqatib, haqlariga duo qilib qo'ysalaringiz, o'sha Abdulazizga shu foyda bo'ladi, shu o'tadi. Ilohim mana shu Abdulazizni qilgan gunohini Allohni o'zi kechirsin. Abdulazizni ota-onasiga sabr bersin. Ilohim hammalaringiz shu duoda bo'lingizlar. Shu duo qilib qo'ysalaringiz mana shu Abdulazizga shu yordam bo'ladi degan umiddaman. Chunki Abdulazizni endi mana ota-onasi ko'ngli tinchib, xotirjam bo'lib yerga qo'yishadi. Ota-onasiga bandalik deymiz. Sabr bersin Allohni o'zi. Abdulazizga yanada duo qilamiz. Xudoyim Abdulazizni joyini jannatdan qilsin. Qilgan gunohlarini Xudoyimda o'zi kechirsin. Abdulazizni bu o'limiga sababchi bo'lgan endi har xil gaplar chiqib ketdi. To'g'risi, bu qiz sababchi bo'ldi dedi, bir bolalar sababchi bo'ldi dedi. Nima bo'lgan taqdirda ham
Abdulazizni joy jannatdan bo'lsin, haqlariga duo qilingizlar. Bo'ldi, hamma narsa o'tib ketdi. Endi orqadan gapirishdi, keragi yo'q buni. Endi blogerlar ham bu Abdulaziz temasini chiqarmaydi degan umiddaman. Shu bilan mana Abdulaziz temasi yopildi. Shu yana bir bor mana shu obunachilarimga meni qo'llab, quvvatlab, like bosib, kommentariya yozib, o'zlaringizni fikrlaringizni bildirib, pozitivni fikrlarni bildirib yozgan kommentariyalaringizga kattadan katta rahmat aytaman. Albatta, sizlardek obunachilarimni men videolar taqdim etishda va zeriktirmaslikda harakat qilaman. Xudo xolasa O'zbekistonga qaytsak, O'zbekistonda juda ham ko'p kontentlar ko'p. Avvalambor mana qiynalgan oilalar juda ham ko'p. Niyatim mana shu Xudo xolasa O'zbekistonga qaytgandan keyin mana shu qiynalgan oilalarni olib chiqish. Albatta sizlarni yordamlaringiz, sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz orqasida mana shu qiynalgan oilalarga yordam berib borish temasini kiritmoqchiman. Bundan tashqari yana shu meni kanalimda mana shu narx-navolar, kompyuterga oid remont bo'lsa, xullas vlog yo'nalishi, intervyular taqdim etib borib sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilaman. Kuzatishda davom etingizlar aziz do'stlar. Xudo xolasa sizlarni zeriktirmaslikka va'da beraman. Shu videomda oxirida shu Abdulazizga bir ikki og'izgina duo qilib qo'ymoqchiman. Albatta sizlardan ham so'rab qolaman. Ilohim amin. Robbina atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Bi rahmatika arhamar rahim. Ilohim amin. Shu Abdulazizni joyi jannatdan bo'lsin. Oxirati obod bo'lsin. Allohimda o'zi gunohlarini kechirsin. Barcha qilgan duolarimiz qabul bo'lsin. Ilohim ota-onasiga, og'aynilariga, qarindosh-urug'lariga sabr bersin. Ilohi amin. Allohu akbar. Aziz do'stlar, shu bilan videomni yakunlayman. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha. Xayr, salomat bo'lingizlar.